O'g'il bola qanday ovqatni ko'proq yoqtiradi? Bolaning jinsini aniqlash. O'g'il va qizning homiladorlik belgilari. Bolaning tug'ilishini kutayotgan bo'lajak ota va ona birinchi navbatda uning sog'lom bo'lishini xohlaydi. Ko'pgina turmush qurganlar uchun tug'ilmagan bolaning jinsi bir xil darajada muhim masala. O'g'il va qizning homiladorligi har xil ekanligini va qanday belgilar mavjudligini bilib, homilador ona bir necha hafta davomida jinsini bilib olishi mumkin. Juda qiziquvchan ota-onalar amniotik suyuqlik tahlili natijalariga ko'ra 13 haftalik davrda o'g'il yoki qiz bo'lishini bilish imkoniyatiga ega. Ammo eng to'g'ri javob faqat 20 haftalik davrda ikkinchi ultratovush tekshiruvi bilan berilishi mumkin. Biroq, mavqega ega bo'lgan ko'plab ayollar ultratovush natijalarini kutishni xohlamaydilar va o'g'ilning oshqozonida yoki qizi boshqa usullar bilan ekanligini aniqlashga harakat qilishadi. Ushbu videoda siz bir necha hafta davomida tug'ilmagan chaqaloqning jinsini qanday aniqlanishini bilib olasiz. Qaysi parametrlar va xususiyatlarga e'tibor berishingiz kerak? Shuningdek, o'g'il va qiz tug'ish davrida qanday farqlar mavjud? O'g'il va qiz bilan homiladorlikni ajratib turadigan tashqi belgilar. Bir necha haftaning dastlabki bosqichida ayol, ayniqsa tashqi ko'rinishida o'zgara boshlaydi. Mutaxassislar va tug'ruqdagi ayollarning fikriga ko'ra, shu asosda siz oshqozonda o'g'il yoki qizni ajrata olasiz. Qizi bo'lishini qanday omillar ko'rsatishi mumkin? Burun sohasidagi shish va uning kattalashishi, qo'sh iyak paydo bo'lishi va ko'z quvoqlarining shishi bilan bog'liq. Bo'lgan yuz konturlarida o'zgarishlar mavjud. Natijada yuz avvalgi shaklini yo'qotadi va loyqa bo'ladi. Gormonal fon o'zgarib borayotganligi sababli homiladorlikning dastlabki haftalaridan boshlab yuz pigmentatsiya bilan qoplanadi. Ushbu turdagi toshma tananing har qanday qismiga ta'sir qilishi mumkin. Onadan qizga o'tadigan kalsiy va fitarit yetishmovchiligi tufayli soch va tirnoqlarning holati o'zgaradi. Ular murt bo'lib qoladi. Kilogramm ortishi bilan bog'liq bo'lgan kelajakdagi onaning tanasi shaklida o'zgarish mavjud. Bu nafaqat o'sib borayotgan qorin, balki kattaroq kestirib, dumba, shuningdek kattalashgan ko'krak qafasi bilan ham tasdiqlanadi. Qizning tug'ilishi ikkala ko'krak hajmida sezilarli farqlarga ega bo'lsa, ya'ni o'ng ko'krak chapdan kichikroq bo'lsa, kutilishi kerak. Vitaminlar va oziq-ovqat moddalarining katta qismi onadan qizga o'tishi tufayli ayol go'zalligi bir muncha vaqt o'tib ketadi. O'g'illarning kelajakdagi onalarida tashqi ko'rinishdagi qanday o'zgarishlar yuz beradi va ular qiz bilan homiladorlik paytida tashqi o'zgarishlardan farq qiladimi? O'g'il bolalarni ko'targan ayollar tabiiy jozibadorlikni yo'qotish muammosiga duch kelishlari shart emas. Aksincha, erkak homilaning homiladorlik davrida kelajakdagi ona tashqi tomondan gullaydi. U yanada yorqinroq va sezilarli bo'ladi. Ammo agar oshqozonda o'g'il bola bo'lsa, unda asosiy farq tanadagi yog' qatlamlarining teng taqsimlanishi bo'ladi. Tashqi tomondan raqam jozibali bo'lib qoladi. Shakllar mutanosib va jozibali tarzda yumaloq bo'ladi. Qorin boshlig'ida erkak homilaning mavjudligiga xiyonat qilayotgan boshqa tashqi belgilarga quyidagilar kiradi. Burun o'lchamining o'zgarishi. Bir vaqtning o'zida uchli va toza ko'rinishga ega bo'ladi va soch chizig'ining o'sishi. Oyoqlarda va qorinda ayniqsa soch o'sishi kuzatiladi. Buning sababi erkak gormoni bo'lib, o'g'il bola bilan homiladorlik paytida ko'tariladi. O'g'il tug'ilgandan keyin soch o'sishi darajasi bir xil bo'ladi. Shunday qilib biz o'g'il va qizning homiladorligini ichki his-tuyg'ular bilan qanday ajratish mumkin? Shunday qilib biz tashqi farqlovchi xususiyatlarni ko'rib chiqdik. Biroq ular tug'ilmagan bolaning jinsini to'liq tasvirlash va aniq belgilash uchun yetarli emas. Bundan tashqari, bir necha hafta davomida tug'ilishi kutilayotgan ba'zi ichki va hissiy xususiyatlarni hisobga olish kerak. Qiz bo'lishiga ishonch hosil qilish uchun bir qator belgilarga e'tibor qaratish lozim. Birinchidan, ayol bolasi bo'lgan ayollar erta davrdan boshlab va homiladorlikning 40-chi haftasi davomida og'riqli toksikozdan aziyat chekishadi. Shu bilan birga toksikozning yorqin namoyon bo'lishi nafaqat ertalab, balki kunduzi va kechqurun ham kuzatiladi.
İkinchidan, oshqozonda qizning mavjudligi sedikning rangi o'zgargan, och sariq yoki shaffof bo'lib qolganligi bilan tasdiqlanadi. O'g'il tug'ish jarayonida bir qator tub o'zgarishlar ham kuzatiladi. Qanday ichki tuyg'ular chaqaloqning qorin bo'shlig'ida erkak jinsi mavjudligini ajratib turadi? Qizlarning kelajakdagi onalarning farqli o'laroq, ular kamdan-kam hollarda ertalab kasallik va toksikozning boshqa ko'rinishlaridan aziyat chekishadi. O'g'il tug'ilishining keyingi belgisi sidik rangidagi o'zgarishlar bo'lib, u yorqin sariq rangga ega bo'ladi.